men namangan viloyati chortoq tumani aksiyadorlik tijorat banki ya'ni tijorat xalq banki tomonidan murojaat yo'llab chiqqandan shu murojaatimni davomida shu narsani ayta olamanki umrzaqov g'ofurjon aka ya'ni tuman hokim o'rinbosarining ukasi umrzaqov akmaljonning ukasi umrzaqov g'ofirjon aka o'zingni ham oldingi yuklagan videoyimni ko'rgan bo'lsaga senga nisbatan tekshiruv o'tkazibturaman qasddan teskiruv o'tkazishini ta'kidlaganlar buni hamma kuzatuvchilar buni guvohi bo'lgan va shuni davom ettirmoqdalar man bundan hech qanaqangi e'tirozim yo'q kamchiligim bor joyda bitta men emas har qanday fuqaro har qanday mansabdor shaxs javob berishga majbur shuni nazarda tutmoqchimanki bu umrzaqov g'ofurjon aka man u kishiga yana bitta narsani ta'kidlab o'taman bu kishi mani nimamni noto'g'ri tushungan ekanlar shekilli men bu mirzaahmedov anvarjonni mening tomonimdan shartnomada ko'rsatilgan tikuv mashinalarini yetkazib berganligim ayni bir haqiqat va shu ikki ming yigirma birinchi yil ikkinchi aprel kuni tikuv mashinalarini qaytara olib kelganman sababi uch oy mobaynida menga bu yetkazib bergan tikuv mashinalarim uchun pulni ajratib bermaganligi sabab bu bir va umrzaqov g'ofurjon akaga kirib o'sha ke, fuqaro murojaat qilganda bilmayman menda qandaydir adovatlar borligi uchunmi qandaydir bir shaxs shaxsiy haligi adovat nazarda tutgan holatda meni firmamga bo'lgan aloqador hamma xatti harakatlarni pastdan tekshiryaptilar man bunga hech qanaqangi e'tirozim yo'q qonun doirasida man javob beradigan holatlar yuzasiga man javob beraman lekin bu mirzaahmedov anvarjonni uydan man ikkinchi aprel kuni tikuv mashinalarni qaytarib olib kelganman buni inkor qilmayman chunki oldingi yuklagan videoyimdan ham ikkinchi aprel kuni qaytarib olib kelingani bu ma'lum ikkinchi aprel kuni qaytarib olib kelganman ikki ming yigirma birinchi yil lekin bular ikki ming yigirma birinchi yil sakkizinchi aprel kuni chiqib monitoring qilishyapti tabiiy chunki man oh, u chok mashinalar tikuv mashinalarni qaytarib olib kelganmanda shu <tik> sababli ular uni maqsad u tabiiy maqsadsiz bo'ladida chunki man oh, uni qaytarib olib kelganman ikkinchi aprel kuni bu birinchi sabab ikkinchi sabab prokuraturaga haqiqatdan meni ustimdan mustafo shopping center mt ustidan Uh, ubadilab hasanboy nomidan ariza tushgan hasanboyi kredit uh, delasini ustidan ariza tushgan hasanboyning o'zi mening uh, shaxsiy magazinimga kelib uh, ammasining o'g'li familiyasi uh, familiyasini bilmayman lekin zuhriddinligini bilaman zuhriddin bilan birgalikda kelib shu magazinimdan unga shartnomada ko'rsatilgan tikuv mashinalarini mening do'konimdan olganligini tasdiqlovchi tilxat bilan tilxatni menga yozib bergan holatda mening tomonimdan to'liq ta'minlab berilganligini tasdiqlab mening do'konimdan olib chiqib ketib olib chiqib ketishgan zuhriddin bilan birgalikda buni prokuratura chortoq tumani prokuraturasiga bu haqida ariza qilib berishganlaridan xabarim bor bu bo'yicha shu prokuratura katta tergovchisi familiyasini bilmayman boburjon degan akaga man buni hujjatlarni meni tomonimdan asoslantiruvchi hujjatlarimni berganligimni olib borib berdim Uh, ularga taqdim qildim hujjatlarni rasmlarni o'sha e, uh, mening tomonimdan yetkazib berilgandan keyin olganligini qanoatlantirilganligi haqida yozilgan tilxati uh, поручение to'liq tovarlarni olganligini tasdiqlaganligi haqida hujjatlarni uh, rasmiylashgan holatdagilisini yetkazib berdim bir bu uchun men uh, uh, bu narsalarga javob berdim lekin bu uh, fuqaro mening do'konimdan olib chiqib ketganda shu asosda asoslab beramanon bo'yicha bu Buna... xalq banki sug'urta mablag'larini ikki ming o'n yettinchi yildan beri qayerda saqlab kelayotganligi haqida ushbu sug'urta mablag'larini qonuniy yoki noqonuniy qonuniyligini isbot talab qilaman bunda ham farqat salomov sizdan amaliy yordam kutib qolaman bunga ham bir qator Einde, maksadam, bu narsalarni bir qator e'tiborga olishingizni so'rayman endi mening asosiy maqsadim bu yerda nima hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari man sizlarga bitta narsani aniq isbot dalillar bilan isbot holatda keltirib bera olaman namangan viloyatida shundoq xatti harakat mavjudki kif masalalari qandaydir manfaatdorchiliklarga aloqadorligini hamma biladi man hammani nomidan gapirmayman o'zim tadbirkorligimni yoritib bu yerda o'zimni murojaatimni qilyapman kif masalasi и uh, onlayn tadbirkorni ya'ni ta'minotchining hisob raqamiga onlayn pul ajratish onlayn pul ajratishda uh, fuqaro yo ya'ni tadbirkor chortoq uh, tumanidan namangan viloyati xalq bankiga borib o'zini hujjatlarini nizomini guvohnomasini taqdim qilib onlayn pul ajratib berishni talab qiladi bunda ham bir qator bu masalalarga ham qarab o'tishingizni so'rayman ya'ni bu holatlar yuzasidan bu manfaatdorchiliklarni ham o'rganib berishingizni so'rayman yana bir masalaga qaytadigan bo'lsak boya avval gapirib o'tganim kabi bu ikki ming o'n yettinchi yildan beri обеспечениa uh, holatda uh, обеспечениada shartnoma ko'rsatilgan kredit shartnomasi nusxasi qo'yiladi o'sha kredit shartnomasida nusxasida uning orqasida sug'urta polisi bo'lishi shart chunki uh, sug'urta polisga отдельный pul ajratib kelinayotgan ikki ming o'n yettinchi yildan beri lekin namangan viloyatida bu narsa yo'q man samarqand buxoro xorazm viloyatlariga borgan bo'lsam bu narsalarni kredit ajratilish jarayonida bu narsalarga guvoh -ok bo'lganman ya'ni bizni tumanimizda boshqa banklarda ham bu narsa mavjud lekin aynan namangan viloyati xalq banki aksiyadorlik jamiyatida ikki ming o'n yettinchi yildan beri bu narsa mavjud emas chunki men ikki ming o'n beshinchi yildan beri shu bankda ta'minotchilik yo tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanib kelaman bu narsalarga man guvohi bo'lmaganman bu narsalarni ham bir qator ko'rib berishinglarni so'rayman keyin umrzoqov g'ofurjon aka mening har qanday xatti harakatlarimga o'zingiz tomoningizdan bosim o'tkazib qasddan uyushtirib narsa qilmasligingizni maslahat bergan bo'lardim chunki man ham haqqimni talab qilgan holatda muhtaram prezidentimizni ikki ming yigirma birinchi yil sakkizinchi apreldagi qarorlarida nutqlarda deylik nutqlarda man shuni guvohi bo'ldimki har bitta rahbar tadbirkor bilan do'st bo'lishni bildidilar do'st bo'l uni muammolarini o'rgan muammolarini o'rganish o'rniga siz mana kamchiliklar bo'ldi man bu narsaga umuman qarshiligim yo'q mani agar qaydadir tadbirkorlik faoliyatimda qaydadir noqonuniy xatti harakat qilganim uchun man qonun oldida ham tegishli organlar oldida ham javob beraman endi siz ham man shunchalik javob berayotgan ekanman siz ham bu masalalarga bir qator javob berishingizni so'rayman chunki siz manga qasddan uyushtirib oldingi video lavhamda qo'yganimda ham siz aytgansiz sanab agar bizni bank o kirsa saab chiqa boshqala bo'yicha bo'ldi o'rganavering bemalol bemalol o'rganing sizni haqqingiz bor o'rganishgaosan ham javobgar berasan bo'ldi i hammaga bad beraman sanga ham manga ha man firmani teshittiraman bo'ldi siz mani firmamni xohlaganingizcha tekshiring xohlaganingizcha chunki qandaydir noqonuniy xatti harakatim bo'lsa man ham chunki bu qonun oldida javob berishga majburman shu uchun bu masalalarga ham bir qator qarab berishingni so'rayman umirzaqov g'ofurjon aka qodirov jahongir aka yana bir video lavha yuklapsizlar admin bilan birgalikda uch kun muddatda kredit rasmiylashtiradi qo'ysangarchi hayotga sal rеалni boqinga agar uch kunda emas yigirma kunni ichida agar bitta fuqaro kredit rasmiylashtirib olib chiqib ketadigan bo'lsa man u insonni hayotdagi eng baxtli inson hisoblanaman buni isbotini respublikadan kelganda respublikadan Respublika bu masalalar bo'yicha o'rganish o'rgangani kelishlarini talab qilaman kelib o'rganish jarayonida haligi video lavhaniga bir qator man unga talab qilmayman bir qator haligi qaysidir tadbirkor tomonidan syomka qilibsizlaryu uch kun mobaynida kredit mablag'i ajratilyapti b ana shu narsaga video lavhalarni fuqarolarni qanchadan beri sarson bo'layotganini man yilligini yo kvartalniysini demaymi oyligini shuna ko'tarib bir nechta fuqaro orqali bu narsalarni ko'rishingiz mumkin man bu narsani nima uchun nazarda tutib gapirib ketdim chunki u uch kunda kredit rasmiylashtirishi hammamizga ma'lum bu shunchaki safsata xolos qo'ying achki ishlashn yig'ishtiring umrzoqov g'ofurjon aka sizga yana aytaman bu safsata kerak emas yolg'on o'zi sizni yolg'onlaringizdan bu xatti harakatlaringizdan bu man charchadim rostdan buni isbotini mana ijtimoiy işte, tarmoqlarda ko'ryapman manga nisbatan haligi nima deydi ubadulla hasanboy u ubadulla hasanboy bo'yicha man prokuratura organida javob berib chiqqanman chunki man unga yuz foiz tovar berib qo'yganam qanoatlantiruvchi tilxati и audioailari do'konimdan olib ketilayotganligi to'g'risidagi rasmlargacha bor bu bo'yicha siz xatti harakat qilmay qo'yaylik o'zi prokuratura organi u, u bo'yicha o'rganib bo'ldi u masala mayli bu, bu masalani yana bir qator ko'tarsangiz man qarshi emasman agar u masala bo'yicha qaydadir xato qilgan bo'lsam man javob berib o'tib ketaman chunki majburman agar man xatti harakatimda noto bo'ladigan bo'lsa endi lekin man bitta fuqaroga kredit berdim chok mashina berdim degani uni uyiga haligi bitta qoravuylani qo'yib u sikuv mashinasini ishlatyaptimi ishlatmayaptimi nazoratga olsin degan joyi yo'q